Bodomzor ham gullab yashnab yotibdi. Xullas, hammaga assalomu alaykum. Biz Bodomzorga keldik. Zo'r bitta variant ko'rgani biznes uchun. Dash телевышка ni hamma ko'ryapti. Mana bu lokatsiyani hamma bildi qattaligini. Mana bu yerga qanaqa proyektlar qurilyapti. Bodomzorni gullab yordizlar-yu. Xullas, mana bu yerda mana bunaqa новостройка lar qurilgan, qaranglar bunga. Voy, mana bu yer mahalla, bu yerda уже новостройка lar. Katta katta kompleks tushmoqda bu yerda. И bu yerda nima qilish kerak? Biznes qilish kerak, bolalar, biznes. Сколько тут новостроек, bolalar, qaranglar. Что за комплекс? Mana shu yerda, mana shu yerda 55 mingdan man sizlarga joy ko'rsatsam, 7 sotuv nima deysizlar? При желании yana bor, qo'shnilarni ham sotib olsa bo'ladi. Qo'shnilarni olsa, bitta qo'shni 8 sotuv, bitta qo'shni там 6 sotuv. Но bizandan chiroyli narx yo'q, сразу aytib qo'yaman. Xullas, mana bular hammasi ko'chib kiradi. Tasavvur qiling, qanaqa проходимость bo'ladi, qanaqa поток odamlar bo'ladi. Tasavvur qiling, ikkinchi liniyada bu biza turgan joy. Bu birinchi liniya, mana bu ikkinchi liniya. Kirib kelishi zo'r. Xullas, mana shu territoriya qiziqtirgan bo'lsa sizlarni, qaranglar. Mana bu joyimiz sotilyapti. 22 metr fasadi ширина siga. Orqasi 28. Уже kengaygan. Planni qo'yyapman. Qarang, nechiga nechiligini. 55 mingdan sotiga. 55 mingdan. Narigisi 60 nechi, narigisi 70 nechi. Xullas, mana bu joyga gaplashaylik. Mana buni 55 mingdan kelasiz, gap ko'rasiz, gaplashasiz tepasida, yana o'tib bersalar ham kerak, брат. Xullas, joyda gaplashamiz. Zo'r proyekt tushirasiz, aka. Ofis, нежилое здание, kommersiya, детский сад, там развлекательный центр, hamma narsa qilsa bo'ladi. Chunki mana bularni bolalari bo'ladi. Mana bu yerda детский сад qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, развлекательный zona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, общепит qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. 55 mingdan atigi narxi. Eng zo'r, yonadigan joyda bu. Hozir kelish kerak, gaplashish kerak. Дорогие друзья, по 55 тысяч за сотку. Это Бадамзар, 7 соток. Представьте, они приедут, все заселятся, и вы будете качать бабосики. Yoqdimi? Yoqqan bo'lsa, layk, telefon qilaverasizlar. Yana bitta narsani aytib ketay. Mana bu joy ochiladi, mana bu yerdan yo'l ochiladi. Сразу центральный ga ochiladi. Xullas, ikki tarafdan kirsa bo'ladi. Mana bu yerdan ham kirasiz, narigi tarafdan ham kirib kelasiz. Xullas, bu тупик bo'lmaydi, брат. Тупик bo'lmaydi. Кстати, ichkarisi ofis uchun zo'r состояние da. Ko'rsatdik, bir minut ko'ravering mana shuni, maza qiling. Xullas, ichkariga qaranglar. Ichkariga kirdik. Tayyor ofis bo'lib yotibdi o'zi. Mana bu yerda. Kirib yashasa ham bo'ladi, при желании ishlasa ham bo'ladi. Xonalarning sharoitini ko'ryapsiz. Qulaygina, hamma narsasi bu, санузел, кухня larigacha ega mana shu joyimiz. Xullas, keling, mana bu joyni ko'ring. Tepasida yana gaplashamiz. Брат.